Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Men sizlarga germanskiy velosipedlarni makoniga olib kelaman. Olib yuring-da. Xorniki. Assalomu alaykum. Qanchalik? Ishlaringiz yaxshimi? Yursiz, bu velosipedlar qator tanishtiringchi nimasini, narxlarini. Mana ular bor. Germanskiy 26 razmeri. Detskimi bilan? Bular yosh bola bor. Misol 7-sinf, 6-sinf. Batta 1 million 200 ming, 1 million 100 ming, 1 million 300 ming, 1 million 400 ming har xillari bor. Mana yerda 9 ming, 8 mingliklar ham bor. Bunaqa detskilarimiz ham bor, manaqa. Ha, yosh bolalarga ham bor. Mana yosh bolalarga ham bor. Har turidan, xudo xolasa. A'da ham bor. Mana terilmaganlar ham bor. Nomimizdan kelsa ham ozonroq bo'ladi, xudo xolasa. Xudo xolasa qilib beramiz. Yosh otalarga ham bor, qator ko'rsating. Bo'ldi, mana mashinalar ham mana 1 million 800 ming, 2 million atrofida. Ozmoq tushib beramiz, kirishtirib beramiz. Xitoyniki ham bor albatta. Xitoyniki ham bor albatta. Xitoyniki ham bor, 3-4 ta. Ko'proq germanskiy sotyapmiz, yaxshi ketyapti. Hammasi holati yaxshi ekan bularda. Ha, bularni shunaqa. 1 million 800 ming, 1 million 400 mingligi ham bor. Bu o'sha yerda 4 ta Xitoymiz bor. Bular Xitoymi bular? Ha, ishlar Xitoy. Bular narxi nechi bu? Amazatlilar bor, 1 million 800 ming kami bor, mana ular. Mana ular 1 million 600 ming, mana ular 2 million 200 mingdan bular. Ha. Remont xizmatlarimiz ham bor. Germanskiy, Xitoy zapchastimiz turidan bor mana. Germanskiy bag'achlar desanglar, Venuslar desanglar, har turlardan bor. Apparatlar bor. Har turidan mana. 3 tali, 5 tali, 7 tali, xudo xolasa hammasini zapchasi bor qilib beramiz. Bular kasasi tashlarida parkyubka bor. Parkyubkadan kirib kelganingizda o'ng tomonda.